Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Hozir raqamlarni yodlash bo'yicha mashqimizni bajaramiz. Bunga o'zingiz shaxsan guvoh bo'lasiz. Hop, singlim, siz raqamlarni turli xil shaklda aytib bering. Davron, sen yozginda raqamlarni. Ketma-ketli bo'yicha. Jami 40 ta bo'lsin va 1 daqiqa vaqt berasiz menga eslab qolishim uchun. To'g'ri yoki noto'g'ri demaysizda, bu ham xato bo'ldi. Demak, 2 8 2 1 3 6 4 8 8 7 9 4 5 5 8 6 5 7 6 4 9 4 3 1 4 9 3 8 1 7 1 9 2 8 3 6 4 1 5 0 8 8 Nechta bo'pti? Ya'ni nechtasi to'g'ri chiqdi? Oxirida aytmaganim yoki o'rtadami? O'rtada. Xo'p, yaxshi. Umumiy hisobda nechta bo'ldi hozir 1 daqiqada? 42 ta. Yaxshi. Qani ko'raylik, qayerda xato qilgan ekanman.